Assalomu alaykum aka, menga beton kerak edi. Menga qaragin, qaqqa shoshib kelyapsan. Biz ham beton zavodga kirish uchun parol aytish kerak. Parol? O'chirg'ich. Topa olmading, xotkanno. Menga qaragin, pishon xo'jayining chaqirgan. Seriozni bola ekansan. Axilis. Axilis. Bari o'zing chaqirib kelgan. Assalomu alaykum akajon. Toshkent shahar Bektemir tumani Qo'yliq bozorining orqasida joylashgan Central beton zavodimizga xush kelibsiz. Endi bizda nima borligini ko'rsatib beraman. Qani ketdik. Xo'p akajon, bizani zavodimizda laboratoriya xizmatlarimiz ham bor. Bizani beton zavod bilan bemalol ishlaysiz ham bo'ladi bizda. Ishlama yo'q ekan. Xullas 100 dan 800gacha marka chiqadi. Betonlarimizga samimiyatli qilmay qani ketdik. Ha, birajam biz har bitta betonimizni analiz qilamiz. Siz bizani betonimiz bilan bemalol ko'p muddatga ishlaysiz ham bo'ladi. Har bitta chiqayotgan mahsulotimizni analiz o'zingiz qo'lingizga topshiramiz. Nimaligini bilasizmi? O'lay agar tushunmadim. Bizoni ko'rib turganingizda bizlarda dastlabki xizmatlarimiz ham bor. Mashinamizda sizga beton chiqib ketayotganimizda toroz xizmatlaridan o'tib ketadi. Siz otgan beton kilo kilosigacha, gram gramigacha qo'lingizga yetib keladi. Samimiyatli qilmang. Xo'p, randonlarim, akajonlarim, biznesmen bratuxalarim, bizani Central beton zavod bilan bemalol ishlab chiqarsangiz bo'ladi. Bizani soatiga 250 kub beton ishlab chiqaramiz. Akajonlarimizdan avtopark xizmatlarimiz ham bor. Lubboy to'lu asosli ishlaymiz. Sizga tushursizdan bo'ladi. Sizga o'zi qancha beton kerak? Anaqa mahallada kanalizatsiyadan chet uchib ketuvdi, o'shanga 2 paqat sement kerak edi. Ma'ruf! Ma'mini kovvarlaring. Aybim nima? 2 paqat sement kerak. Bang bang. Hook whistle is just about.